tizimi dasturida ma'ruza darslarini boshlaymiz. Bugungi mavzumiz O'zbekistonning tabiiy resurs salohiyati ulardan oqilona foydalanish deb nomlanadi. Siz bu ma'ruza matnini yoki mavzuga oid boshqa ma'lumotlarni ebooks sbts.ue.uz saytiga kirish orqali, ya'ni Moodle tizimiga kirish orqali ham olishingiz mumkin. Buni iqtisodiy geografiya bo'yicha hamma ma'lumotlar tayyorlab qo'yilgan. Ya'ni shu vaqtgacha o'tgan mavzularimiz va o'tilayotgan mavzular bo'yicha ma'ruza matni, ma'ruza dars taqdimoti, amaliyot ishlanmasi, savollar, testlar, adabiyotlar hammasi tayyor. Siz tizimga kirish orqali o'sha ma'lumotlarni olib tayyorlashingiz mumkin. Bugun sizlar bilan O'zbekistonning tabiiy resurs salohiyati, ulardan oqilona foydalanish haqida gaplashamiz. To'rtta savol qo'yilgan. Tabiiy sharoit, iqlim, relif xususiyatlari, suv resurslari, o'simlik va hayvonot dunyosi, mineral xomashyo resurslari, yoqilg'i energetika resurslari. Siz mazkur videoni yuklab olgandan keyin uni pauza bosgan holatda, sekinlashtirilgan holatda bemalol rejani yo daftaringizga yozib olishingiz mumkin. Demak, dastlab geografiyasi haqida. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Osiyoda joylashgan davlat hisoblanadi va qit'amiz Osiyo deb nomlanadi. Maydon jihati bo'yicha 56 o'rinda, maydonning o'zi esa 444,000 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Respublikamiz hududining 90% quruqliklardan va 10% suv hududdan iborat va dunyo okeaniga chiqadigan masofamiz yo'q. Afsuski shunday va biz dunyo okeaniga chiqish uchun ikkita mamlakatni bosib o'tishimiz kerak. Qo'shni davlatlar bilan chegaralar 6221 kilometrni tashkil etadi. Afg'oniston bilan 137 kilometr. Atrofida eng uzun Qozog'iston bilan 2203 kilometr. Shuningdek 1000 kilometr atrofida har biri bo'yicha Qirg'iziston va Tojikiston respublikalari bilan va 1600 kilometr Turkmaniston bilan chegaradoshmiz. Eng baland nuqta bu Adilonga tog'ida 4201 metrni va eng botiq nuqta Sariqamish ko'lidagi Mingbuloq botig'i -12 metr, ya'ni dengiz sathidan 12 metr pastlikda joylashgan. Yirik daryolarimiz Amudaryo va Sirdaryoni tashkil etadi. Shuningdek, e'tiborga molik jihatdan eng katta ko'llarimiz Aydar, Arnasoy ko'llarini tashkil etadi. Mana bu kartaga qarasangiz ko'rinib turibdi. Va eng uzun daryomiz bu Sirdaryo daryosi hisoblanadi. Eng sersuv daryomiz esa bu Amudaryo daryosi. Shuningdek, Zarafshon, Surxondaryo, Qashqadaryo, Chirchiq, Ohangaron kabi ba'zi kichikroq daryolarimiz ham respublika hududida mavjud. Shuningdek, iqlimimiz keskin kontinental, o'rtacha eng qishdagi eng past haroratimiz 3 gradusdan -10 gradusgacha tebransa, eng yuqori haroratimiz 26 gradusdan 32 gradusgacha yozda tebranadi. Va yoqil o'rtacha yillik yog'in miqdori 300 mm-gacha, tog'li rayonlarda esa 800 mm-gacha tashkil etadi. Mazkur kartada O'zbekiston Respublikasining qishloq xo'jaligi hududlari bo'yicha kartasi keltirilgan. Umuman paxta, g'alla, bog'dorchilik, uzumchilik, sabzavotchilik, sut go'sht, chorvachilik, ipakchilik bo'yicha mana bu hududlar bo'ladigan bo'lsa, shuningdek sug'oriladigan yerlardagi ekinlar mana bu sariqroq rang bilan tasvirlangan. Shuningdek, tog' yoylov chorvachiligi, cho'l chorvachiligi bizda juda katta maydonlarda tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi umumiy yer maydoni 44 million gektardan ziyodroq bo'lib, qishloq xo'jaligi yerlarimiz 20 million gektar tashkil etadi. Va 25 million gektarni tashkil etadi. Undan qishloq xo'jaligi
hududda foydalanıp kilitgenimiz 20 milyon gektarını təşkil etdi. Fermer xo'jaliklari foydalanıp kilitgenler 5 milyon 886 bin gektarını, dehqan xo'jaliklari 616 bin gektarını təşkil etdi. 14 milyon gektardan 25 milyon gektarda biz qishloq xo'jaligida foydalanyapmiz. Boshqa maqsadlarda qolgan yerlar tashkil etadi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish holati bo'yicha bizda eng qiymatli jihatidan va miqdor jihatidan faol ma'lumotlar bo'yicha ma'lumotlarga qarab chiqadigan bo'lsak, mol go'shti ishlab chiqarish qiymat jihatidan bizda ko'proq, miqdor jihatidan esa 778 ming tonnani tashkil etadi. Shuningdek, qiymati bo'yicha paxta tolasi, sut, pomidor, uzum, bug'doy va hokazo mahsulotlar bo'yicha dastlabki 20 talab keltirib o'tilgan. Qiymati bo'yicha esa bu o'ng tarafdagi ustundan ko'rib olishingiz mumkin. Mazkur kartada esa yalpi mahsulot hajmi bo'yicha ishlab chiqarish holati keltirilgan. Geologiya va mineral resurslar davlat qo'mitasi tomonidan